assalomu alaykum mening ismim dilfuza kurolova inson huquqlari bo'yicha huquqshunosman men xalqaro va milliy darajadagi turli loyihalarda faoliyat yuritaman men ishlaydigan loyihalarning asosiy qismi qonun ustuvorligi sud mustaqilligi va qarorlar qabul qilinishida fuqarolarning ishtirok etishi bilan bog'liq bu sohaga qanday kirib kelishim o'ziga xos uzun bir yo'l bo'lgan men toshkent davlat yuridik universitetining huquqni idora qiluvchi organlarni tadqiq etuvchi umumiy huquqshunoslik fakultetini tamomlaganman ammo meni doim inson huquqlari sohasi qiziqtirib kelgan va shu bois men magistratura uchun xalqaro huquqlar fakultetini tanlaganman universitetni tamomlagan paytimda afsuski aynan inson huquqlari sohasida amaliyot o'tash imkoni bo'lmagan shuning uchun men avvaliga o'zbekistonda sog'liqni saqlash sohasida faoliyat yurituvchi nodavlat notijorat tashkilotda ishladim keyin esa biroz muddat davlat organlarida faoliyat yuritdim va siyosatshunoslik bo'yicha ikkinchi ta'lim olishga qaror qildim meni bu soha ham juda qiziqtirgan shuning uchun ikkinchi magistratura ta'limi uchun markaziy osiyo xavfsizligi va siyosati yo'nalishini tanladim magistraturani tamomlagach o'zbekistonga qaytdim bir qator loyihalarda ishtirok etdim o'zim o'qigan universitetda o'qituvchi bo'lib ishladim shunday qilib o'z bilim ko'nikmalarimni amalda qo'llash imkoniyati paydo bo'ldi va men o'zbekistondagi inson huquqlari sohasida chuqurroq shug'ullana boshladim bu sohada mana uch yildan ko'proq vaqt davomida faoliyat olib bormoqdaman shuningdek xalqaro huquqshunoslar komissiyasida ishladim bu butun dunyo bo'yicha inson huquqlarini muhofaza qilish va sud mustaqilligini ta'minlash maqsadida ish olib boruvchi nodavlat notijorat tashkilot hisoblanadi o'zbekistonda ham qiziqarli bir katta loyiha tashkil etdik va bu loyihani men mazkur tashkilot vakili sifatida boshqardim to'siqlar haqida gapiradigan bo'lsam menga eng ko'p kuch bag'ishlaydigan narsa bu mening oilam oilamdagilar otam onam opa ukalarim turmush o'rtog'im meni doim qo'llab quvvatlashgan to'sqinlik qilgan narsalar haqida aytadigan bo'lsam asosiy g'ov oilam tomonidan emas balki ish bilan bog'liq to'siqlar edi ya'ni ish jarayonida ko'plab to'siqlar bo'lgan masalan diskriminatsiya men ayol kishi bo'lganim uchun ham shunday to'siqlarga duch kelganman chunki ko'pincha huquqshunoslik sohasida inson huquqlarini muhofaza qilish borasida faqat erkaklar yoki yo'qotadigan narsasi bo'lmagan katta yoshdagi inson largina shug'ullanishi mumkin deb hisoblashadi va shu kabi ko'plab stereotiplar sababli ko'pgina muammolarga duch kelganman hatto bir marta homiladorlik paytimda ishdan bo'shatib yuborishgan yana bir holda esa yaqinda turmushga chiqqansan tez orada farzand dunyoga keltirasan deb ishga qabul qilishmagan shunday stereotiplar to'siqlar ham bo'lgan haligacha ijtimoiy tarmoqlarda menga nisbatan ko'plab qarshiliklar bo'lib turadi ayniqsa mamlakatda gender tengligi bo'yicha fikrlarimni bildira boshlaganimdan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda qator yomon munosabatlarga duch kela boshladim agar siz jamiyat belgilagan chegarada fikrlamasangiz bunga javoban juda ko'p negativ munosabatlarga duch kelasiz nafaqat ayollar balki erkaklarda ham bunday holatlar uchrab turadi shuning uchun menimcha har qanday holatda ham o'zlikni saqlab qolish o'z prinsiplariga sodiq qolish inglizlar ta'biri bilan aytganda stamina irodaga ega bo'lish ya'ni qat'iyatli bo'lish kerak agar siz yetarlicha qat'iyatli bo'lsangiz bu dunyoda har qanday to'siqni yengib o'tish mumkin bu xoh ta'lim sohasida bo'lsin xoh qandaydir ijtimoiy stereotip bo'lsin va yoki shaxsiy va professional hayotimizda uchrab turuvchi istalgan turdagi diskriminatsion normalar bo'lsin barini yengib o'tish mumkin sizlardan yoshim biroz kattaroq bo'lgani uchun bo'lsa kerak menda sizlarga berishim mumkin bo'lgan ko'pgina maslahatlar bor birinchisi kimnidir ideal qilib olmang men o'z hayotimda kimlarnidir ideal qilib olgan vaqtlarim bo'lgan va shunday bo'lganki men shu ideallarim tomon intilganim sari ularni yaqindan bilib bordim va natijada ulardan ko'nglim qolgan o'ylaymanki sizning har biringiz o'zingiz uchun idealsiz har biringiz o'zingizga xossiz shuning uchun kimnidir ideallashtirish va ularning yo'lidan borishni maslahat bermagan bo'lardim buning o'rniga siz o'zingizning maqsadlaringizni aniqlashtirib oling siz ulardan ko'p narsa o'rganishingiz ko'p hislatlarni o'zlashtirishingiz mumkin ammo insonni ideallashtirib yuborish kerak emas ikkinchidan doim nima xohlashingizni aniqlab oling va hech narsadan qo'rqmang chunki biz barchamiz tabiatan kuchlimiz shunchaki buni bilmasligingiz mumkin shuning uchun hech qachon maslahat so'rashdan qo'rqmang boshqa odamlarga murojaat qilishga qo'rqmang hech qachon nimanidir bilmasligingizni yoki qila olmasligingizni tan olishdan qo'rqmang chunki bu tabiiy holat masalan ishda işte xalqaro tashkilotlar bilan faoliyat yuritishga to'g'ri kelganida va karyerada ko'tarilib borganingiz sari suhbatlarda sizdan bu vaziyatda qanday qilgan bo'lardingiz deb so'rashadi bunday e holatlarda siz nafaqat bir loyihani boshqara oladigan lider sifatida ko'rinishingiz kerak balki nimanidir bilmasangiz boshqalardan maslahat so'ray oladigan ochiq jamoada erkin ishlay oladigan kadr ekanligingizni ko'rsatishingiz lozim shuning uchun hamisha hayotda aynan nima istayotganingizni aniqlab oling yoki qisqa muddatli uzoq muddatli maqsadlarni aniq belgilab oling va ular sari harakat qilib to'siqlarni yengib o'tish yo'llarini izlang agar siz bu yo'lda o'zingizni noqulay his qilsangiz unda sizga uchinchi maslahatim be the change ya'ni o'zingiz istagan kutgan o'zgarishni amalga oshiring misol keltiraman men masalan hayotda nimagadir erishish uchun tirishqoqlik bilan intiladigan insonlarni juda yaxshi ko'raman bunday insonlar yuqori darajadagi karyera sari intilayotgan odamlar emas bunday intiluvchanlik oila qurishda ham kichik biznesda ham istalgan vaziyatda va sohada bo'lishi mumkin va shunday bo'ladiki meni atrofimdagilar ham aynan shunday insonlardir men jamiyatni o'zgartirishni istayman lekin bir inson maydonda jangchi bo'la olmaydi deganlaridek birgina inson hammaga birdek ta'sir o'tkaza olmaydi. ammo agar siz hayotda 2 yoki 3 ta odam hayotini o'zgartira olsangiz o'ylaymanki butun jamiyatni ham o'zgartira olasiz bu xuddi domino effektiga o'xshaydi sizga bermoqchi bo'lgan eng muhim uchta maslahatim shular edi bu avvalo hamisha o'zingizni saqlab qoling hech kimni ideallashtirmang ikkinchidan doim o'z, oz qat'iyatingiz va prinsiplaringizga sodiq qoling maqsadlar qo'ying va ularga erishishdan insonlardan maslahat so'rashdan qo'rqmang va albatta be the change o'zingiz istagandek inson bo'ling jamiyatni o'zgartirishni o'zingizni o'zgartirishdan boshlang chunki hayotda sizdan boshqa hech kim hech narsa o'zgartira olmaydi va siz hayotingizni o'zingiz o'zgartira oladigan darajada kuchli inson bo'lishingiz lozim rahmat